Leksiyemizden devamı belki siz bez kızıqıdığan bir parça leksiya. Bugün çeslağ 2023 yılı 12. ayının 30. günü hepteki şembe vatandaşım. Endeki mavzu bundak. Yaponiya, Kazakistan'da Orta Asya'daki 5 devlet yığını çıktı yerler. Mavzulu haber 12. ayının 29. günü Yaponiya Kyoto agentleri müşenemen Gongtongshe degan bala vaqtimdan tartışış Kyoto agentligi demti qandaq ağzım kirib qapti bu Gongtongshe Yapon tilida nima deyildi bilmayman, buni kechiringlar meni vatandoshlar. Hozir bu yerda men Kyoto agentligi deb elilib berdim. Yaponiyada shundaq bir agentlik bor edi. E'lon qilindi xabar bundaq boshlandi. Bir qanchilg'an aloqador arboblar 29 kuni mundaq oshkor qildi. 2024 yılı ötküzülüş belgelengen Yaponiyanın veziri Fumio Kishida Orta Asya'daki 5 devlet başlıkları bilen ötküzüldüğün yığın şu yılın avvalki yerimide yığını Kazakistan'da ötküzüş karar kılındı. Cungo 2023 yılı 5. ayının 17. günü Shanxi-Xi'an şehrinde Cungo Orta Asya yukarı derecelikler yığını çakırgan idi. Yaponiya veziri Fumio Kishida'nın şu yerine Orta Asya'nı ziyaret kılışı arkalık Orta Asya'daki 5 devlet bilen münasebet kuruşunu oylaştı. Orta Asya'da ötküzüldüğün yığın katnaşıdığın 5 devlet Kazakistan'dan başka yana Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan katarlık devletler var. Bu devletler avvalıda sabık Sovyetlerine ittifaqlaş cumhuriyetleri bulup Rusya bilen tarih iqtisadi münasebetler çoğunqor bulup kelgen. Lekin bu devletler Rusya Ukrayna uruşundan keyin köp menbelik diplomatik nişanga, diplomatiya nişanıga qarab yüzlünüşni küçeytti ve devamlaştırdı. Rusya'nın Orta Asya körüsüdüğün tesiri acizlap ketkenligi perez kılınmakta deyildi haberde. Amerika ve Avrupa ittifakı bu 5 devlet başlıkları bilen ayrım halda yukarı derecelikle devlet başlıkları yığını ötkezgen idi. Alakadar erbaplar mundaq aşkarıldı. Yaponiya taraf Kazakistan'da yığın etişli asaslık nokta kılıp 5 devlet bilen meslahatleşine kanat yaydırdı. Bundan keyin Yaponiya devlet parlamentinin muhakeme kılış ahvali ve siyasi vaziyetiga asaslanıp keler yili baharının aldı keyinde yığın etiş meslahat kılındı. Yaponiya bilen Orta Asya'daki 5 devlet 2004 yılından başlap davamlıq minister dercilikle söhbeti ötküzüp kelgen. Yaponiya diplomatiya veziri Chen Yangzi bu yıl 9. ayda Kazakistan'ın taşqi işler ministeri bilen söhbet ötközgende minister dercilikle söhbeti ranks elip kelgen idi. 20. yıldan 2024 yılda 5 devlet yaki 5 ki bir koşulga Yaponiya Orta Asya'daki 5 devlet yığını ötküzülüş boyunca birdek fikir geldi. Yukarıda biz kıskıça toxtulup vaziyetini sizlerge tanıştırıp öttük vatandaşım. Rusya sabık Sovyetler ittifaqı yemirilgeli 32 yıl oldu. Hazırgıçı Yaponiya Orta Asya'ga kirmen yoki kirdim degan emas vatandaş. Yaponiya bu devlet Uluq Okean urushni qo'zg'agan devlet, Pearl Harborga hujum qilgan devlet, şu vaqtki Rusya bilan Yaponiya o'rtasidagi munosabatlar vatandaş nəhayət murakkab munosabatlar edi. 1941 yılı Yaponiya Germaniya bilan shartnoma imzoladı. Şundaqla hem Rusya bilan shartnoma imzoladı. Germaniya bilan imzolagan shartnomasida Yaponiya, Germaniya armiyasi 18. parallelmiş, 28. parallelde uçuruşuş. Bu parallelini izlep kelsiniz Uyguristan'ın Cemisarı nahiyesi.
Muşundaq şartname imzalagan edi. Mesela Yaponiya imzalagan, Rusya ile imzalagan şartnamada Yaponiya Rusya'ga yürüş kılmaydigan mezmundaki şartname. Bu işler intayı mürekkebide vatandaş şu vaqtda tarixda Rusya'nın Yaponiya turistlik elçixanası. Bu elçixanasıga başlıq bolup işleydigan adam German. Yoki Rus qanı bilen German qanıdan türelgen Zorge. Arlıqda bir kitap ilan qılındı Xitay tilida Zorge Anjan. Yani Zorge Dilosi deydi. Bu Zorge Stalin'nin bir qo'lliq jasus. Naydi. Aqlliq jasus. Stalin şongacha dil qildi. Masalan, Yaponiya Iroq sharq hujum qilamdi. Biz Germaniya sepida urush qilyapmiz birinchi sepda. Iroq sharqda Yaponiya Rossiyaga hujum qilamdi, qilmamdi. Kech kunduz Stalin andish qiladigan eng muhim mavzu, tema. Şu vaqtida Zorge Anjan, Zorge, yoki Zorge Dilosidagi Zorge degan bu bosh elchi Rossiyaning Yaponiyada turadigan bosh elchi. Bu Stalinga josuslik xizmati ishlaganda qanday ishlaydi desiniz? Şu vaqtki Yaponiyaning vaziri Deng Xiaoyingjining o'g'li. O'g'li bilan do'st bo'ladi. O o'g'li qiziqadigan hamma narsa. Demek bu oğul bir şahvatparast oğul ekan-ku. Xilma-xil resim ve suratlarni tartib yoki qo'l uchigan suratlar bilan ta'minlab uni xo'sh qilib, uningda olgan axborot nim bo'ldi desiniz, Yaponiya Rossiyaga tajovuz qilmaydi degani. Demek Zorge mushu xabarni Stalinga yetkazgandan keyin Stalin chandurmay, to'xtamaydi gedek Iroq sharqdagi askariy qismlarini, mesela Iroq sharq, Sibiriya, Ural atrofidagi askariy qismlarini bir kechada yo'tkab oldingi safga elib berib, Germaniyaga qarshi urushga solib. Demak, u xotirjam bo'ldi. Yaponiya Deng Xiaoyingji tarafidan xotirjam bo'ldi. Ular Yaponiya Rossiyaga hujum qilmaydigan bo'ldi. Oxiri bu Zorge Dilosi Yaponiyada pash bo'lib qolib, Yaponiya davlatlik sot kolligi egasi buning o'lim jazosi berdi Zorgega. Zorge darg'a esilish oldida shu sot hukm qilgan bir yaponiyalik sot amaldori. Boshqa bir kitobda ko'rdim buni, men shu kitobda o'qidim, esimda yo'q, buni kechiringlar. Mundaq bir voqea paydo bo'ldi vatandosh. Zorge darg'a esilish, sirtmoq sangilab turdi, sirtmoqning ostida Zorge darg'a esilish oldi turdi. Bu Yaponiyalik sot amaldori mashinasini haydab va qizini, 18 yoshli qizini mashinaga solib sot maydoniga yoki ijro qilish maydoniga yetib keldi. Yetib kelib, Yaponiyaning sot amaldori qiziga aytdiki, mashinadan tush deydi, ikkisi tangli mashinadan tushdi va qiziga sot amaldori shundoq buyruq berdiki, yugurib berib, sen hozir dar oldi turgan Zorge degan odamni quchoqlab söy dedi. Bunun sot amaldorining qizi hayron qoldi. U jinoyatchi. Men nemishqa uni söyyman dedi. Lekin ata sot amaldori uningga buyruq berib quchoqlab söy dedi. Qiz bola ilojisiz yugurib berib, dar oldi turgan Zorgeni quchoqlab söyydi. U kayniga qaytib dadistirib yenib kelayotganda sirtmoq Zorgening bo'yniga tashlandi, u darg'a esildi. Qizi qaytib kelib dadisidan so'raydi. Bir jinoyatchiga meni mushundaq buyurding, men sening buyrug'ing uchun ishni qildim. Nima ish qilmandaq qilasan dada? Deganda Yaponiyaning sot amaldori shundaq deydiki, u odam, ya'ni Zorge, dunyoda eng aqlli odam. Shundaqla eng jur'atlik odam. Shuni sen uning aqlini söyding, uning jur'atini söyding, jinoyatchini söymeding. Deydi qizi bilan sot boshlig'i mashinasi o'ltirib qaytib ketdi. Zorge ana shundaq tugaydi. Demak, buning ma'nosi
Rossiyani ma'lum qildi Stalinga Iroq Sharq g'animat, Iroq Sharq tinchlik, Iroq Sharqda Yaponiya sana hujum qilmaydi. Deganda Iroq Sharqda Yaponiya Rossiyaga hujum qilmadi, lekin Iroq Sharqda Yaponiya 1941 yılı 12. ayına 7. günü Amerika Qo'shma Shtatlarining Pearl Harbor portiga hujum qildi. Ben 1945 yılı 8. ayının 6. günü Amerika Qo'shma Shtatlari Prezident Truman Yaponiyaga Hiroshima, Osakaga 2 atom bomba tashladı. Rossiya Stalin Iroq Sharq Manjuriyaga Yaponiyaning Kanton armiyasiga qarshi 1,5 million kishilik harbiy qo'shin avatdi. 8. ayının 6, 7. günleri bir haftadan keyin 8. ayının 15. günü Yaponiya Iroq Sharqda taslim bo'ldi. Ulug' okean urushi oxirlashdi. 2016 yılı 5. ayının 20. günü Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq prezidenti Obama Yaponiya Hiroshima orolini ziyorat qilib gulchambarak qo'ydi. Yani şu hükümet Obama hükümetinin sobiq davlat ishlar kotibi John Kerry Amerika bilan Yaponiya o'rtasidagi shiddatli jangning o'rni Juntodo. Xitoy shundoq deydiki, Yaponcha nima deydi bilmayman, Juntodo o'rnini ziyorat qilib, şu urushda o'lganlarga Amerika armiyasi birinchi bo'lib, onda Yaponiya armiyasini shu qatorda gulchambarak qo'ydi. Mana buni Obamaning harakatini va John Kerryning harakatini shaxsiy nuqtadan aytganda o'g'il bola qiladigan ish desangiz, hukumat nuqtadan nazardan Amerika Qo'shma Shtatlarining hukumati tarixdagi voqealarga ana shunday muomala qiladi. Vatandosh, endi qaytib kelaylik. O'rta Osiyoda davlatlar mustaqil bo'ldi. Rossiya sobiq Sovetlar yemirildi, 32 yil bo'ldi. Yaponiya shungacha O'rta Osiyoga kirolmadi. Hatta Yaponiya Jungo quruqligida jang qilayotganda ham asli qoida bo'yicha avval Tibetni Uyg'uristonni ajratib chiqarib etish kerak edi. Qoida shunday qilish kerak edi. Lekin Yaponiya jur'at qilmadi. Shu vaqtda sobiq Rossiyadan yoki Stalindan qo'rqdi, shunchalik edi. Endi bu ishlar ketdi, bu tarixga aylandi. Bugun Yaponiyaning vaziri Fumio Kishida va uning ministr darajalik amaldorlari to'g'on Qozog'istonda 5 davlat yoki Yaponiya qo'shilgan 6 davlat yuqori darajaliklar yig'ini ochdi. Biz boshda nima dedik vatandosh? Hozir O'rta Osiyoga 9. ayning 19. kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden bu siyosatda topshirdi. Ondan bu yil 11. ayning 8. kuni Angliya Büyük Britaniya hukumati O'rta Osiyoga kiradiganligidan iborat bu siyosatda topshirdi. Bugun endi Yaponiya O'rta Osiyoga kirdi. Tabriklaymiz Yaponiyani. Tabriklaymiz Büyük Britaniyani. Tabriklaymiz Amerika Qo'shma Shtatlarini. O'rta Osiyoda qarshi olamiz. Bir xanim shundoq yezibdi, O'rta Osiyoning siyosat odamlari va sen bu to'g'rida so'zlaysan debdi. Voy chiroyli xanim. O'rta Osiyo Uyg'urning topini, Uyg'ur otliqlarining tuyoqlarining izi qolgan zaman. O'rta Osiyo Tumarisining izi, Uyg'urning qizi Tumarisining izi va u mingan otning tuyoqlari dastigan zaman. O'rta Osiyo Yetsu vilayetlerinde Uyg'urning qadimi va izi, otlarning, tuyoqlarining izi tushgan zaman. Hozir O'rta Osiyoda, sizning O'zbekistoningizda, Qozog'istoningizda va Qirg'izistoningizda Uyg'urlar yashayotadi. Uyg'urlar yashayotadi. Shuning uchun mening O'rta Osiyo to'g'ri so'z qilish huquqim bor xanim, chiroyli xanim. Bu ishlardan xabaringiz bo'lmagandan keyin asta uyingizda omochang'izni qaynatib pishing.